va bu jamiyatdagi eng kuchsizlarni domiga tortuvchi xastalikdir. Yoshi qarni ayab o'tirmaydi va bu ofati Yaman bo'ylab tarqalarkan urushlardan jabr chekkan mamlakat yana bir bor inqirozga bardosh bera olmasligi oydinlashmoqda. Poytaxtdagi mana bu shifoxonaga har kuni yuzlab yangi kasallar keltiriladi. Xonalar bemorlar va ularning qayg'uga botgan yaqinlari bilan to'lib ketgan. Bu mening qizim. 5 kun bo'ldi xastalanganiga. Shifokorlar bo'lmasa, bolamdan ayrilgan bo'lardim. Dunyo hamjamiyati bizga ko'proq dori-darmon bersin. Onam to'satdan kasallandi. Xastalik alomatlari sezilishi bilan tibbiy yordam so'rash lozim. Vaziyat esa og'irlashmoqda. Kasalxonalarda joy qolmayapti. Shifoxona tashqarisida qo'shimcha joy tashkil qilish uchun chodir tikilmoqda. Ammo bemorlar shu qadar ko'pki, ularni davolash uchun qayer lozim bo'lsa, o'sha yerda yordam ko'rsatilayotir. Yamandagi sog'liqni saqlash tizimi allaqachon jar yoqasida. Mamlakat bo'ylab tibbiyot markazlarining yarmi yopilgan. Ayni paytda biz har bir daqiqada 4 nafargacha kasal qabul qilamiz. Xalqaro va mintaqaviy yordam tashkilotlari Yamanga yordamlarni kuchaytirishlariga ko'z tikayapmiz. Xastalik juda tez tarqalmoqda, ammo markazimizda dori-darmon va jihozlar yetarli emas. Nima uchun Yamanga ko'mak yetkazish bu qadar mushkul? Mamlakatda o'nlab tashkilotlar bor, ammo ular urushga bosh qo'shgan tomonlar faoliyatlariga xalaqit berishdan shikoyat qilishadi. Ustiga-ustak, vabo tarqalgan hududlarga qadam yetishining o'zi mushkul. Yoqilg'i tanqisligi, yo'llar vayron etilgani asosiy to'siqlardan biri. Poytaxtda ham yoyilishda davom etmoqda. Ammo qishloq hududlari eng ko'p jabr chekayotir. Bugunda 200 mingdan ortiq inson vabo yuqtirgani taxmin qilinadi. Tashqaridan yordam kelmasa, bu raqam 2 barobarga ortishi mumkinligidan xavotirlar mavjud.